Hozir. Qassobchilik xizmatlarimiz mavjud. Xo'sh, nonini chamalari qatidan bo'lsin, kallasimi, kalla pochasimi, Dediku, dumbasimi, David dediku. Sonimi? Kallasi chiqaring. Kesib bering. Maza qilibsizmi akam kallasi? Ko'rdinglarmi, kallasini Tushgan. uzib berdim. Iya. Oppa. Voy bilan. Oppa. Boya kallasini beruvdim. Endi dumbasini auksionga qo'yamiz. Yog'liqqina dumbalar bor, dumbalar. Voy. Oppa. Bo'ldi, chiqmay qo'yavering. Go'shtlarimiz bor, barra barra, свежий свежий go'shtlar, свежий. Kelib qolinglar, olib qolinglar. Kilosi 100 mingdan. El qatori. Oppa. Qassob, noning qassobchilik xizmatlarimiz bor. 100 mingdan kilosi. Qo'ylarimiz 100 kiloli, 100 kiloli. Вот hozir men sizlarga bitta 100 kilolini ko'rsataman. Ey, ana qilsa Voy. qo'y qassobda otib qo'ydi. Endi shunaqa kuchayadigan qo'ylarimiz bor. Lekin ko'zingizni ayiraman, bilib qo'ying, o'rnimdan turib olsam. Pishadi. Qovurilgan go'sht. Yaxshilab qovurilgan, yaxshilab shirin bo'lib pishgan. O'zim dumboqqina barragina go'shtim. Ey, yo'qol. 12 ta qo'yni bugun yiqitibmiz. Plan to'ldi.